Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuimiz tok va tut zararkunandalari. Mavzuimiz rejasi quyidagi 3 darajadan iborat. Birinchi rejamiz tok o'simligida uchraydigan asosiy so'ruvchi va kemiruvchi zararkunandalar. Ikkinchi rejamiz tut o'simligining so'ruvchi va kemiruvchi zararkunandalari. Uchinchi rejamiz esa tok va tutdagi zararli organizmlarga qarshi kurash choralari. Tok o'simligiga bir qator zararkunandalar zarar yetkazishi mumkin. Ular unsumon uzum va kamstok kurti, uzum kanasi, shingil barg o'rovchisi, akasiya soxta qalqon dori va arilar. Bu zararkunandalarning ko'pi sanchib so'ruvchi og'iz apparatiga ega bo'lib, asosan tokning yangi o'sib chiqqan barg va novdalarini zararlaydi. Tut daraxtini uzoq davrlardan buyon ekin dalalar atrofi, yo'l va zovur yoqalariga hamda maxsus plantatsiyalar shaklida ekib o'stiriladi. Bunda dala atrofida joylashgan daraxtlar baland bo'yli bo'lib, hilla kurti uchun barg manbai bo'lishdan tashqari, tuproq eroziyasiga qarshi kurashda samarali to'siq vazifasini ham bajarib keladi. Tut daraxtlariga quyidagi zararkunandalar zarar keltirishi mumkin. O'rgimchak kana, trepas, kamstok kurti, kemiruvchi tut odamchisi hamda nisbatan yaqinda paydo bo'lgan tut parvonasi. Tut ko'chatlari dastlab maxsus ko'chatdorlarda urug'dan undirib yoki chillakli novdalarni yerga qatash usullari bilan yetishtiriladi. Ko'chatlari o'stirish davrida ularning ildiz qismiga ayniqsa tunlamlar va buzoqboshi qo'ng'izining kurtlari, balki novdalarga esa o'rginchakkina va tamaki trepslari zarar keltirishi mumkin. Unsumon uzum kurti va kamstok kurtlari har ikkala hasharotning tuzilishi hamda bir-biriga yaqin bo'lgan hayot kechirishlari bir-biriga bog'liqligi uchun birga ta'riflanadi. Unsumon uzum kurti, kamstok kurti teng qanotlilar turkumiga hamda unsumon kurtlar oilasiga mansub zararkunanda hisoblanadi. Bu hasharotlar orasida ayniqsa kamstok kurti keng tarqalgan bo'lib, O'zbekistonning barcha hududlarida uchratish mumkin. Unsumon uzum kurti keng tarqalmagan bo'lsa-da, uzumga kuchli xuruj keltirishi mumkin. Bu hasharotning tashqi tuzilishida jinsiy dimorfizm, ya'ni turli shakllanishi keskin ko'zga tashlanadi. Urg'ochisi qanotsiz, besonoqay, kattaligi 3,5-4 mm keladi. Sekin harakatlanadi. O'ziga xos yaxshi shaklga ega bo'lib, tanasining atrofida yetarlicha uzunlikka ega bo'lgan 17 juft o'simlikka sumon mumsumon ip ko'rinishida o'simliklar qoldi bor. Bu o'siqlarning oxirgi jufti qolganlardan uzun bo'lib, dum shaklida bo'ladi. Har ikkala mansub urg'ochi zotlarni ayni shu belgilari ajratib turadi. Unsumon uzum kurtining o'simtalari esa kaltaroq bo'lib, tanasining 1/4 qismiga teng bo'ladi. Buning hayot kechirishi haqida gapirar ekanmiz, kamstok kurti voyaga yetmagan lichinkali shaklida, unsumon kurti esa tuxum shaklida, asosan po'stloqlar ostida turli pana joylarda qishlaydi. Kamstok kurtining lichinkalari uzun unsumon kurtining esa voyaga yetmagan lichinkalari zotlari mart oyining oxiri aprel boshlarida paydo bo'ladi. Ular oziqlanilgach voyaga yetgan asosan partenogenetik, ya'ni erkaksiz tuxum qo'yib ko'paya boshlaydi. Har bir urg'ochi zot 15-30 kun ichida jami 250-dan 600-tagacha tuxum qo'yishi mumkin. Tuxumdan chiqqan lichinkalar 3 yoshni boshdan kechiradi. 3-yoshda yoshda tinchlik davrini kechib, yana yetuk zotiga aylanadi. Bir mavsumda unsumon kurtlar 3-4 bo'g'im berishi mumkin. Har ikkala unsumon kurtlarning barcha hayotiy shakllari qishlab qolishi mumkin. Lekin kamstok kurtining faqat ovsar to'rvadagi tuxumlari uzun unsumon kurtining esa yetilmagan urg'ochi zotlarigina omon qoladi. Qolganlari qirilib ketadi. Unsumon uzum kurtlar faqatgina uzumgagina emas, balki turli daraxtlarga ham, ya'ni olma, nok, sitrus o'simliklari, anjur, anor, tut va boshqa bir qator o'simliklarga xurush keltirishi bilan birgalikda hammahor hisoblanadi. Bu zararkunandaning lichinkalari sanchib so'ruvchi og'iz apparatiga ega bo'lib, o'simliklarning turli a'zolarini shikastlashi,
mümkün. Shikastlangan o'simliklar o'sish va rivojlanishdan orqada qoladi. Hosil sifati pasayib, 70%gacha kamayishi mumkin. Musulmon kurtlar mavjudligini tokda hamda boshqa o'simliklarda oqib tushayotgan shiradan yoki o'rmalagan chumoli va arilarni ko'payganidan bilib olishimiz mumkin. Ushbu zararkunandalarga qarshi kurash choralari sifatida tashkiliy xo'jalik va o'simliklarni bardoshliligini oshiradigan agrotexnik chora-tadbirlarni qo'llash samaradorlikning asosiy belgilaridan biridir. Biologik kurash usuli sifatida musulmon kurtlarning samarali kushandasi Pseudofikus qo'llaniladi. Undan tashqari tabiatda bu kurtlarning boshqa samarali kushandasi ham bor bo'lib, masalan, bunda bo'na mushkasi, ya'ni pashshasi, uning lichinkalari kamustok kurtining ko'plab qismini qiradi. Mana shu tadbirlar samara bermaganda esa kimyoviy kurash sifatida turli sintetik piretroidlar hamda fosfor organik insektisidlar qo'llaniladi. Toklarga mavsum mobaynida 2-3 marta ishlov beriladi. Oxirgi ishlov berish uzum yetilishdan 30 kun avval to'xtatiladi. Yana bir zararkunandamiz bu shingil barg urg'ochisi bo'lib, bu O'zbekistonda, qo'shni davlatlarda hamda Yevropa, Afrika, Shimoliy Amerika qit'alarining ko'pgina davlatlarda tarqalgan. Ularning morfologiya belgilari haqida gapiradigan bo'lsak, kapalagi 12-13 mm keladi. Oldingi qanotlari qo'ng'ir rangli bo'lib, ko'ndalangi joylashgan ikkita och bog'ichi bor. Orqadagi qanotlari kulrang, asosiy tashqi chetkasiga nisbatan ochroq bo'lib, tuxumlari 0,5-0,7 mm, sariq rangda, ust tomoni esa yassiroq bo'ladi. Lichinkasining uzunligi 12 mm bo'ladi. Boshi qoramtir, qo'ng'ir tanasi sarg'in yashil sezilar-sezilmas dog' bilan qoplangan bo'lib, mayda tuklar bilan qoplangan. Bumpagi 5-7 mm, qo'ng'ir hamda yumshoq pilla ichiga o'ralgan bo'ladi. Hayot kechirish haqida gapirar ekanmiz, bu hasharot ham gumpak shaklida, postlar ostida hamda boshqa pana joylarda ishlab chiqadi. Aprel-may oylarida kapalaklar uchib chiqib, uzum shingillariga tuxum qo'ya boshlaydi. Ochib chiqqan kurtlar 12-18 kun oziqlanib, gumpakka aylanadi va 8-10 kundan keyin yana bo'g'in kapalaklari paydo bo'ladi. Shingil barg urg'ochisining kurtlari zararlangan uzum donasi mikroorganizmlar ta'sirida chiriy boshlaydi. Bundan tashqari boshlab berilgan barcha zararlarni arilar tomonidan davom ettirilishi oqibatida uzum hosildorligi keskin pasayib ketadi. Ularga qarshi kurash chora sifatida agrotexnik tadbirlar tokning barg urg'ochisidan saqlashning asosiy yo'li oldini olishdir. Buning uchun tokni ishkomlarga ko'tarib, o'stirishni yo'lga qo'yish kerak. Biologik kurash sifatida zararkunanda kurtlarga qarshi brakon entomofaglarini qo'llash, kimyoviy kurash sifatida esa uzum gullashdan oldin va undan keyin 2 marta o'tkazilishi, sintetik piretroidlar va fosfor organik preparatlar hamda avaunt gektarga 0,4 litrdan, dimilindan esa gektarga 0,3 litrdan foydalanish maqsadga muvofiqdir. Ishlov berish hosil yetilishidan 40 kun avval to'xtatiladi. Bu davrda brakon entomofagini tarqatish samarali hisoblanadi. Yana bir zararkunandamiz tok shirasi yoki filoksera hisoblanib, bu tarqalishi tok shirasini vatani Shimoliy Amerikadir. U 19. asrda Yevropaga tasodifan olib o'tilib, keng tarqay boshlagan. Hozirda uni Fransiya, Ispaniya, Italiya, Shveysariya, Qrim, Moldaviya, Ukraina, Ozarbayjon, Armaniston hamda Gruziya va Dog'istonning ayrim tumanlarida ham uchratish mumkin. O'zbekiston uchun bu tashqi karantin obyekti bo'lib hisoblanadi. Filokseraning hayot kechirishi murakkab bo'lib, bir tokning o'zida uning ildiz qismida ham, yer ustki qismida ham hayot kechiruvchi shakllarni kuzatishimiz mumkin. Lekin bunday holat faqat tokning Amerika navlari va duragaylarda sodir bo'ladi. Osiyo va Yevropada o'suvchi tok navlarida filoksera faqat ildiz qismini zararlaydi. Filokseraning tokning ildiz qismini zararlaydigan shakllari faqat tirik tug'ish yo'li bilan ko'payadi. Birinchi, ikkinchi yosh lichinkalari ildizlarda qishlab chiqadi. Bahorda tuproq harorati 13 gradusdan oshgandan so'ng uyg'onib chiqadi. Filokseraning ikkinchi shakli mavjud bo'lib, biri tokning yer ostki qismini, ikkinchisi yer ustki qismini zararlaydi.
Uning erkagi va urg'ochi qanotli va qanotsiz shakllari mavjud bo'lib, yulduzga zarar yetkazadigan qanotsiz urg'ochining uzunligi 1 mm keladi. Oval shaklda, biroz yassilangan, sarg'ish yashil rangdan to'y orqasi bo'ylab qator-qator qorantir so'ygachalari bilan farqlanadi. Filoksera bilan zararlangan tok o'sishi va rivojlanishdan orqada qoladi. Hosildorlik pasayib, chora ko'rilmasa 2-6 yildan keyin toklar qurib qolish natijasini ko'rishimiz mumkin. Kurak choralari sifatida karantin tadbirlariga qattiq rioya qilinadi. Agrotexnik tadbirlarni hamda kimyoviy kurak sifatida B58 tanifidor maskulon afitsitlarini maxsus texnologiya bo'yicha qo'llash yuqori samaraga ega bo'lishi mumkin. Yana bir zarar kunandamiz tut odamchisi. Bu zarar kunanda O'zbekistonning tog' oldi tumanlari joylashgan yerlarda uchraydi. Masalan, So'x vodiysi, past tekisliklarda ham uchratish mumkin. Zararkunanda asosan tutga ixtisoslashgan bo'lib, lekin o'rik beha shaftoliga ham zarar yetkazishi mumkin. Juda ham erta fevral mart oylarida gumbardan chiqqan qanoti qanotsiz urg'ochisod juftlatish hamda tuxum qo'yish uchun sudralli daraxtga chiqadi hamda jami 670 tuxum qo'yadi. Tuxumdan qurtlar aprelda daraxt qurtlari bo'rta boshlaganda chiqib oziqlana boshlaydi. Ularga qarshi kurash sifatida daraxt atrofidagi yerlarni chopib ag'darish, har tomonlama yuqori samara berish mumkin. Yanvar oylarida tutning pastki qismiga yerimli belbog' bog'lab, qo'yish davrida odamchining daraxtga sudralar chiqishiga yo'l qo'ymaslik. Brakon kushandasining odamchi qurtlarga qarshi 1:10-1:15 nisbatida 2 marta qo'llash, kimyoviy kurash sifatida esa avant 15% suspendi konsentrantidan gektariga 0,3 litrdan 1-6 yoshli qurtlarga Nurelda sifir fosfat 55% emulsiya konsentrantidan gektariga 0,2 litrdan B58 Rozor fosfamid Damodem 40% emulsiya konsentrantlardan esa gektariga 2,5 litrdan foydalanish maqsadga muvofiqdir. Keyingi zararkunandamiz tut parvonasi. Bu O'zbekistonning janubiy hududlarida 1994 yildan boshlab paydo bo'lgan hasharot hisoblanadi. Tut parvonasi mavsum mobaynida 6-dan 8-gacha avlod berib rivojlanadi. Qishlashga katta yoshdagi qurtlar tayyorlanadi. Ular och binafsha rangda bo'lib, qishlash uchun qurtlarning yugak joylari, po'stlar ostida hamda daraxt ostidagi tuproqning bitta qismida yupqa pillar ostida qoladi. Mavsum mobaynida tut parvonasiga qarshi kurash choralarida qarshi tashkiliy hujayra mexanik kurash usullari qo'llaniladi. Biologik kurash, tirhagramma, brakon, oltin ko'z kushandalaridan oqilona foydalanish kerak. Buning uchun parvonaning ikkinchi bo'g'inidan hamda buning uchun oltin ko'z yetuk zotini 1:5-1:10 nisbatida tutsalarga har bo'g'iniga 2-3 marta qo'yib turish daragining sonini 55-65% kamaytiradi. Kimyoviy kurashda esa may oyining hamda iyun boshlarida ishlov berish, iyul oyining zaraginatlar 3-4 bo'g'iniga sentyabr oylarida esa qishki tayyorgarlik ko'rayotganda qo'llash mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.